Qoraqalpoq Davlat Universiteti Matematika Fakulteti Funksional Analiz, Algebra va Geometriya kafedrasi. Oliy matematika fani. Mavzu: 1-tartibli differensial tenglamalar o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamalar. Biz bu mavzuda asosiy ta'rif va tushunchalar, 1-tartibli differensial tenglamalarning turlari hamda o'zgaruvchilari ajraladigan differensial tenglamalar bilan tanishib chiqamiz. Asosiy ta'rif va tushunchalar. Aytaylik, y funksiya berilgan bo'lib, u o'zining n-chi tartibgacha fasilalarga ega bo'lsin. X o'zgaruvchi, noma'lum y funksiya va uning fasilalari qatnashgan birinchi ko'rinishdagi tenglama differensial tenglama deyiladi. Differensial tenglamada qatnashgan noma'lum funksiyaning fasilasining yuqori tartibi differensial tenglamaning tartibi deyiladi. Masalan, ikki tengliklar bilan berilgan tenglamalar birinchi tartibli differensial tenglamalar bo'ladi. Üçüncü tenglikler bilan berilgan tenglamalar ise ikkinchi tartibli differensial tenglamalardır. Birinchi tartibli differensial tenglamaning umumiy ko'rinishini biz 4-chi tenglikka. İkinci tartibli differensial tenglamaning umumiy ko'rinishini ise 5-chi tenglik kabi yozamiz. Umumiy ko'rinishga ega bo'lgan 6-chi differensial tenglamani qarashtiramiz. Faraz qilaylik, fi funksiya biror oraliqda aniqlangan va uzluksiz bo'lib, shu oraliqda o'zining n-chi tartibgacha bo'lgan fasilalarga ega bo'lsin. Agar 6-chi tenglamadagi y-ning o'rniga fi funksiyasi, y-ning fasilalarining o'rniga esa fi-ning fasilalarini qo'yilganda 6-chi tenglama ayniyatga aylansa, u holda fi funksiya 6-chi differensial tenglamaning yechimi deyiladi. Masalan, y'ning x kvadrat funksiyasi 7-chi ko'rinishdagi 1-tartibli differensial tenglamaning yechimi bo'ladi. Haqiqatan ham 8-chi tengliklarni 7-chi tenglamaga y va y' tengliklar o'rniga qo'ysak, bu holda 9-chi munosabat hosil bo'ladi. Umumiy holda 10-chi ko'rinishdagi funksiya shu tenglamaning yechimi bo'ladi. Chunki y va y'ning fasilalarini 7-chi tenglikka qo'yganda ayniyat hosil bo'ladi. Differensial tenglamaning 11-chi ko'rinishdagi yechimi uning umumiy yechimi deyiladi. Bu umumiy yechimda ixtiyoriy o'zgarmas sonning biror tayinlangan sinusoid qiymatida hosil bo'lgan sinusoid x kvadrat yechim 7-chi tenglamaning xususiy yechimi deyiladi. Boshqacha qilib aytganda, umumiy yechimdan tenglamaning xususiy yechimlari kelib chiqadi. Ammo fi yechimga ega bo'lgan shunday differensial tenglamalar borki, bu fi yechim qaralayotgan differensial tenglamaning umumiy yechimidan kelib chiqmaydi. Masalan, 12-chi differensial tenglamaning umumiy yechimi 13-chi ko'rinishda bo'ladi. Chunki y va y'ning fasilalari berilgan tenglamani ayniyatga aylantiradi. Biroq y teng 0 funksiya 12-chi differensial tenglamaning yechimi bo'lib, u umumiy yechimdagi sinning hech bir qiymatida kelib chiqmaydi. Odatda bunday yechim qaralayotgan differensial tenglamaning maxsus yechimi deyiladi. Differensial tenglamaning umumiy yechimidan 14-chi ko'rinishdagi shartni qanoatlantiradigan xususiy yechim topish masalasi Cauchy masalasi deyiladi. 14-chi shart esa Cauchy sharti yoki boshlang'ich shart deyiladi. Endi 1-tartibli differensial tenglamalarning turlari bilan tanishib chiqamiz. Aytaylik, 4-chi ko'rinishdagi 1-tartibli differensial tenglama berilgan bo'lsin. Bu tenglamaning y' fasilasiga nisbatan yechilgan 15-chi ko'rinishdagi holini o'rganamiz. 15-chi tenglamaning yechimi fx y funksiyasining ko'rinishiga bog'liq bo'ladi. Bu funksiyaning maxsus ko'rinishlarida yuzaga keladigan differensial tenglamalarni keltiramiz. Birinchi. Aytaylik, fx y funksiya
16. Ko'rinishda bo'lsin. Bunda fx va psy uzluksiz funksiyalar. Bu holda 15. Tenglamani ushbu 17. Ko'rinishda yozish mumkin va uni o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglama deyiladi. Agar fx y funksiya 18. Ko'rinishda bo'lsa, u holda 15. Tenglama 19. Ko'rinishga keladi va buni chiziqli diferensial tenglama deyiladi. Aytaylik, fx y funksiya 20. Ko'rinishda bo'lsin. U holda 15. Tenglama ushbu 21. Ko'rinishga keladi. Bu tenglamani Bernoulli tenglamasi deyiladi. Aytaylik, fx y funksiya 22. Ko'rinishda bo'lsin. Bu holda 15. Tenglama 23. Ko'rinishga keladi. Keyingi tenglikning chap tomonidagi ushbu ifoda biror fx y funksiyaning to'liq diferensiali bo'lsa, u holda 23. Tenglama to'liq diferensial tenglama deyiladi. 5. Agar 15. Tenglamada fx y funksiya 24. Shartni qanoatlantirsa, u holda 15. Tenglamani bir jinsli diferensial tenglama deyiladi. Endi o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglamalarni qarashtiramiz. Dastlab 25. Ko'rinishdagi o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglamada psi y 1 yoki fi x teng 1 bo'lgan xususiy hollarni qaraylik. Aytaylik, 25. Tenglamada psi y teng 1 bo'lsin. U holda 26. Tenglamaga ega bo'lamiz. Bu tenglamaning har ikki tomonini integrallash natijasida 27. Tenglik kelib chiqadi. Demak, 26. Tenglamaning umumiy yechimi 27. Ko'rinishda bo'ladi. Aytaylik, berilgan tenglamada fi teng 1 bo'lsin. U holda 28. Tenglamaga ega bo'lamiz. Uni 29. Ko'rinishda yozib, har ikki tomonni integrallash natijasida 30. Tenglikka ega bo'lamiz. Demak, 28. Tenglamaning umumiy yechimi 30. Ko'rinishda bo'ladi. Endi yuqoridagi o'zgaruvchilar ajraladigan diferensial tenglamani qaraymiz. Bu tenglamani 31. Ko'rinishda yozib, ikki tomonni integrallaymiz. Ya'ni 32. Tenglikka ega bo'lamiz. Bu esa qaralayotgan o'zgaruvchilari ajraladigan diferensial tenglamaning umumiy yechimi bo'ladi.